Jinsiy zaiflikning ayrim sabablari bilan suhbatlashamiz. Jinsiy zaiflikning ayrim sabablaridan biri bu stress, charchoq, ya'ni aqliy va jismoniy charchoq keladi unga. Stress holatlari. Masalan, hozir nima ko'p? Har kimda qarz ko'p, kredit ko'p. Shuni o'zi ham bizga kichkina muammoni o'zi ham katta ayrim sabablarga olib kelishi mumkin jinsiy zaiflikni. Shuning uchun biz darhol shu holatga tushmasdan, vahimaga tushmasdan shifokorimizga murojaat qilishimiz kerak. Keyin bergan dorilarni qabul qilib, 2 kun o'tib, 3 kun o'tib shifo bermayapti-ku bu deb vahimaga tushib xavotirlanmasligimiz kerak. Chunki xavotirlanishimizni o'zi ham лечения ni davom muolajalarini orqaga surishga, salbiy ta'sir ko'rsatishga olib keladi. Shuning uchun shifokorning ko'rsatmasi bilan davom muolajalarni davom qildirish kerak.